qarindosh urug'ni yoniga borib, nima bo'lyapti ahvoling, nima kamchiliging boram deb qo'yish kerak ekanda. Mana shu holat qarindosh urug'ni orasida yo'qolgandan keyin qolganlarni qo'yaver. Biz shuni ko'rib bir narsa qildik, bitta ashula qildik. Shuni hozir aytsak yaxshi bo'ladi menimcha. Odamlar orasida, qarindosh urug'lar orasidagi mehr oqibat. Yori birodarlar orasidagi mehr oqibat. Aka-ukalar orasidagi mehr oqibat uzoqlashib, uzoq-uzoqlarga ketib qolgan o'xshaydi. Oramizdagi mehr oqibatni yana joyiga olib kelib qo'ymasak juda ahvolimiz og'ir ekan. Muhabbat sirlari pinhon qorong'i qorong'larda erib suvday oqar qalbim o'shal ikki buloqlarda. Og'ayim, opa, singillarim to'zib ketma uzoqlarda. Ki qalbim qiynalar doim ko'rarman deb so'roqlarda dodim. Qolay hasrat, qolay hasrat, sanam bizga yetib bo'lmas uzoqlarda. Oyog'im qonlari oqib qotib qolgan tuzoqlarda. Qiz uzatilar ekan. Qiz bola birovni hasmi deyilar ekan. Qiz uzatilgandan keyin qiz o'sha borgan joyida o'sha xonadon sohibiga yoqish uchun o'sha xonadonning a'zosi bo'lib shu xonadon sohibi ne ish buyursa shuni qilishga majbur ekan. Ota-onalaridan ham qarindoshlardan ham u xonadon sohibi ruxsat bersagina kelib xabar olar ekan. Tuzoq bu ekan. Yigit uylanar ekan, bola chaqa qilar ekan, ro'zg'or deb hali bu yoqqa,
hali bu yoqqa yugurib shu ro'zg'orni tebrataman deb qarindosh urug'dan ham xabar olishga imkoniyati bo'lmay qolar ekan. Tuzoq bu ekan. Qolay hasrat sanam bizga yetib bo'lmas uzoqlardan oyog'im qonlari oqib qotib qolgan tuzoqlardan voy voy ukam bo'lsang kelib ko'nglim chamanin gullatib qo'ygil menga azob buni ayt ukam bo'lsang kelib ko'nglim chamanin gullatib qo'ygil jamonlikdan go'zallikdan so'z ochib kuylatib qo'ygil o'tib ketgan qarindoshni eslatib yig'latib qo'ygil to'lib tur kel qanotimsan to'zib ketma uzoqlarda ki qalbim qiynalar doim ko'rarman deb so'roqlarda kelinlarimiz ba'zan kuyovlariga arz qilib qolar ekan. Seni akang, mani o'g'lim to'g'risida bunday debdi. Yoki seni ukang, qizimiz bunday debdi. Shunday gaplarni gapirib aka-ukani orasiga qorong'ulik solib qo'yar ekan. Shunday paytda aka yoki uka o'sha kuyov bunday deyish kerak ekan. Agar akam o'g'limiz to'g'risida bunday degan bo'lsa, qizimiz to'g'risida bunday deganlar degan bo'lsa, uni haqqi bor. Farzandlarimizni yaxshi yo'lga kirishi uchun bir yaxshi yo'lga kirsin deb o'ziga yaqin olib tanbih berishi mumkin. U meni jigarim bo'ladi deb shu qorong'ulikda olib qo'yish kerak. Go'daklik go'daklik chog'larimdan ay yutan kim sen akam bo'lsang o'ynagan bog'larimdan ayt quvonchim sen akam bo'lsang yiqilsam suyab turgizgan
opchilab suvdan o'tkizgan. Cho'milgan soylarimdan ay suyan kim seni akam bo'lsang. Qo'ling chus yo'lda qolsam gar qo'yib ketma uzoqlarda. Qalbim qiynalar doim ko'rarman deb so'roqlarda qiyofasi ko'proq qiz bolaga o'tib qolar ekan. Onani qiyofasi esa o'g'il bolaga o'tar ekan. Qiz bola o'sha naslni davomchilari bo'lar ekan. Ota-onani mehri daryosi ham qiz bolaga o'tar ekan. O'g'il bolalar o'ynab yuraverar ekan. Ota-ona farzandlarini qanday yaxshi ko'rsa, qanday ular uchun qayg'iradigan bo'lsa, opa-singillar ham xuddi ota-onadek farzandlarni, ya'ni aka-uka opa-singillarni yaxshi ko'rishar ekan. Biz ota-onalar yoqib ketgan chiroqlar ekanmiz. Opa-singillarimiz, qizlarimiz o'sha chiroqlarga o'zlarini parvonadek kelib urib turar ekan. Birodarlar, mard yigitlar, shu umr yo'ldoshlaringlarga har zamon har zamonda ota-onadan, aka-uka, qavm qarindoshdan xabar olishga ruxsat berib turing. Otamning otamni yuzlarim senda ko'rib qoldim opam singlim. Onamni so'zlarim senda eshitgayman opam singlim. Ularni mehr daryosi oqarsan-da opam singlim. Kelib o't yoq, qozon qaynat, otam qurgan o'choqlarda. Kelib parvonimiz bo'lgin onam yoqqan chiroqlarda day. Tilu dil zikridan tinma, tilak hosil ilohiydir. Jarangla sochlarim tinmay, eshitguvchi quloqlarda day.
Ağayım, apa singiller, tozup gitme, tozup gitme, tozup gitme uzaklarda. Ki kalbim kıynalar, daim körermem dip soraklarda. Teşekkürler. Raderler, amuleyler. Şunu Allah'dan sorayım ben ki her bir hanedanda şu koşu cereyle şu bitti. Bitta bo'lsa odamni qalbiga bitta yoshligini eslatadimi? Otasini, onasini, akasini, ukasini, opasi, singlisini eslatadimi? Shu holatda bo'lishini xohlardi. Bu bahoram keldi o'rtoqlar.